5 skoruslik sakadiska balonlar qo'yib chiroyli qilib chiqibdi. Oq rangda 07 avtomobillarga chiroyli qilib obzor qilaman. Xo'p do'stlar, mana orqadan ko'rinishlar. Narxini nech bil deyapsiz aka? 3000 kami bor. Baho berishgandir naqdga. Qancha? Aziz obunachilar, 95-yilda ishlab chiqarilgan malushli rangda 07-miz. Aziz obunachilar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan injektor ko'rib turibsizlar. 02 so'ragan obunachilarimizga mana 02 81-yilda ishlab chiqarilgan temir metallari bilan. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz vatandoshlarim. Kechagi bozorda Farg'onadan Jigulilarni zo'rlarini video qilib tayinlaganman. Videoda ko'rasizlar, xudo xolasa. Bomba zo'r video bo'lgan do'stlar. Videoni ko'rasizlar, like bosib obuna bo'lmaganlar obuna pochtani so'rayman. Qiziqarli zo'r video bo'lgan. Keyingi qismlarga Moskvichlardan ham olganman do'stlar. Moskvichni zo'rlarini olganman. Yana bir ikkita mashinalar olganman. Ularni ham chiqaraman xudo xolasa etap-metap. Damas 1, Damas 2 lardan ham olganman. Sog' bo'linglar, keyingi qismlarda ko'rishguncha. Kelin ichida 2000-yilda ishlab chiqarilgan injektor. Ha, injektor emas bu. 2000-yilda ishlab chiqarilgan 5 skoruslik sakadiska balonlar qo'yib chiroyli qilib chiqibdi. Oq rangda 07 avtomobillarga chiroyli qilib obzor qilaman. Balon 16 mi yo 17 mi? 16 diska balon. Gap yo'q. Shumka mi aka? Polni. Polni shumka, pultlarda bor. Motorlar yaxshimi? Motor yaxshi. Motor yaxshi. Kraskasini qanaqa dedik? Kraskasini mana shu yerda chiqqan bor. Kirillodami? Ha, mana shu yerda bor. Motor. Necha motor? 06 motor. 06 motor. Xo'p, bar bor. Sidina holati lilolim qilib qo'yilgan. Magnitofonlar qo'yilgan. Bo'ldi, 08 mi? Ha, 08. Bo'ldi, o'taman hozir. Hop. Pioner magnitofon. Arqani otsak bo'ladimi aka? Bir ochib ko'rsatib beraylik. Voh, pultga ochiladi mana. Gazi 85 talikmi? 75. 75 talik. Sumka qilib qo'yilgan 75 talik temir bu. Temir, temir. Benzinga ham yuradi. Benzini yo'q, nimasi yo'q. Benzin baki yo'q. Ha, baki yo'q. Mana shu yerda bor ekan. Nomerlari ham zo'r. Mana shu yerdami? Yo'q, mana bu. Ha, mana shu yerda. Mana shu yerda. Xo'p, do'stlar, mana orqadan ko'rinishlar. Narxini nech bil deyapsiz aka? 3000 kami bor. Baho berishgandir naqdga. Qancha? 1.5 oyga? Ha. 3000 ga so'rashibdi, oldindan 1.5 ming berishadi, qolganini 2 oyga variantga so'rashdi. Xo'p. Qo'shilsa yuratdi endi, aka. Bo'la oladi. Telefon raqamingiz? 97. 97lik 271. 271. 4477 raqamlarga telefon qila olasizlar. Farg'ona mashina bozoridan. Shu yerda mashinasi. Shahar. Bo'ldi. Farg'ona shahar. Aziz obunachilar, 95-yilda ishlab chiqarilgan malushli rangda 07-miz. Hozir sizlarga ma'lumotlarni beraman. Xo'p, kraskasi endi bor-a? Kraskalari bor aka. Bir qator. Balonlar chaqachoqlariga sepilgan, manaqa kichkina-kichkina. Ha, kichkina-kichkina joylariga sachib qo'yilgan, atak kaltaga yo'q mashina butun. Xo'p. Motorlari 03 motormi? 03 motor. Gazi temir mi? Temir metan aka. Temir metan. Bo'la orani. Mana oldlari ham butun ekan, stokasi ham butun, svarka joyi ko'rinmadi. Salon keladigan bo'lsak, lilolim poli chexollar qilib bo'lgan. Assalomu alaykum. Xo'p, rahmat aka. Magnitofon, Pioner kalonkalargacha bor. Mana arqalari. Mana kalonkalar. Tanirovkalar qilib qo'yilgan. Xo'p.
Gazı neşteligi de? 65'teli. 65'teli temir gazları mı lan? Ana dostlar. Benzin gelmiyor. Yuradı şekilde ya bokları boru. Bok boru. Kusunok gazı gazdır. Ha. Toğullab yürgüsü de bol oranı. Narxini nechi pulda yapsa ki? 25 milyonga kami bor. 25 million kami bor. Baho berishgani qancha bo'lyapti? Baho 18 berishdagi. 18 qilishdi. Qo'shilsa beramiz, xudo xolisa. Xudo xolisa beramiz. Xo'p aka. Variant yo'q. Variant yo'q. Telefon raqamimiz 91lik. 91lik 655 655 75 75 50. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi, sog' bo'ling aka. Az obunachilar 2008-yilda ishlab chiqarilgan injektor ko'rib turibsizlar. 07 mis balonlari yangi, yaxshi holatda injektor. Kraskalari qanaqa? Kraska asli qilingan. Bir qator bo'lgan, polni. Butun maka mashina? Butun kaltagi yo'q. Deyshti. Motor holati, gazi bor. Temir 75 tali. 75 tali temir gazlari bilan akkumulyator holati. Ada o'ylari zo'r. Mana do'stlar. Lilolim poli chexollar yangi qilib qo'yilgan, chiroyli qilib. Ha, gidravlika. Nexia, ha? Mana orqa salon kalonkalari bor. Kimga qizig'i bo'lsa bog'lanasizlar mana 75 talik. Benzinga ham yurar shekilga. Benzinga ham, gazga ham yuradi. Xo'p, narxi nechi pul aka? 3700 kami bor. Baho berishgani qancha bo'ldi, sir bo'lmasa naqdga? Naqdga? Ha. 3.5 qilishdimi? Qo'shilsa beramiz aka. Xudo xolisa. Bo'ldi. 3.5 ham qilishdi. Variantga so'rashmadimmi? 3.5 so'rashdim variantga. Variantga bo'lsa pulini aytmadi qanchaligini. Oldindan nechi pul beramiz agar? 2000 berib. 2 oyda, 3 oyda beramiz. Ashna qilsak bo'ladimi? Bo'ladi, 2000 pul ber bo'lsa oldindan. Qolganini ash 2 oy, 3 oyga kelishilgan holatda qilib bera olasiz. Telefon raqamimiz 90lik 300 6512. Telefon qilish og'risin. Sog' bo'ling aka. 02 so'ragan obunachilarimizga mana 02 81-yilda ishlab chiqarilgan temir metanlari bilan. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Sassiyanasi mana ko'rib turibsizlar, yaxshi holatda. Xo'p. Motorlariga keladigan bo'lsak, xo'p, motorlari yangi qilingan. Yangi qilib qo'yilgan, gazi temir, akkumulyatori yangi. Mana choklari ko'rayotgan bo'lsa. Kraskasini qanaqa deymiz? Polni bo'lgan. Bo'lvaradi. Hatto butun ekan. Bagaji ham ruxsati bor, ha? Mana do'stlar, ichlari ruxsatlar bor. Salon oldilarini ko'rsatib beraman. Ancha muncha shumka qilib chiroyli qilib qo'yishgan. Salon tonirovkalar qilib qo'yilgan. Bagajlari ham bor do'stlar. Aka narxi nechi pul? 14 million kami bor aka. 14 kami bor. O'tib beramiz. O'tib beriladi. Baho berishmadim naqdga sir bo'lmasa. Hali berishman. Bozor bo'lyapti aka. Qilishaversan, gaplashaveramiz. Naqd pul ko'targanga sotamiz. Xo'p, naqdga ketadi. Telefon raqamingiz. 90. 90lik 308 97 97. 308 97 97. Shu yerda mashinasimi? Dokument olmaganda o'tadi. Ha. Qo'qonda mashinasi, dokument namadimda bitta. Lekin bu. Sog' bo'ling. Aka 14 kami bor. Arantlar, sog'siz. Mana do'stlar. Telefon qo'y. 76-yilda ishlab chiqarilgan mana prseplari bilan bagajlari ham bor ekan. Gazi nechtalik? 100 talik gazlari bilan. Dehqonchilikmi aka sizga bu? Dehqonchilik.
Yüzlerin yazıları bunu. Hop akümülatör halatı. Rasxoti yok. Ha, skoç mu bu? Skoç. Üstelik skoç. Rasxoti yok işte motorda. Motorda rasxoti yok. Akümülatör yangi. Akümülatör yangi. Hop oylayan balonları bana halatı. Hop. Salon. Bana dostlar içleri lilolum, polik. Zavatski yok. Zavatski halatı turup tükkanı. Magnitofonlar var. Bu bagajga bunga ruxsati bormi? Ruxsati bor. Birga ketadi u ham? Birga ketadi. Birga ketadi. Kalonkalari bor. Saka diskga balon. Ustali skotch. Mana arqalari. Xo'p, prinsipi ham bor. Buni dokumenti bormi? Yo'q, prinsip dokumenti yo'q. Prinsipda dokumenti yo'q, lekin birga ketadi-da bu ham. Birga ketadi. Birga ketaveradi mana do'stlar. Narxi necha pul endi buni? 25 million kami bor. 25 million kami bor. Baho berishgani qancha sir bo'lmasa naqdga? Naqdga 16 million, 17 million qilishyapti, bermayapti. 16 million, 17 million qilishdi. Mashina qayerdagi hozirda? Toshloqdagi. Toshloqdagi. Mashina raqamlar. Raqamlar mashina. 90 lik mana do'stlar. 536 3118 raqamlarga telefon qila olasizlar. Kelishtirib beriladi, aka, xudo xolasa. Kelishtirib beramiz. Qo'shilsa ketadi endi, ha? Qo'shilsa ketadi. Bo'laradi, aka, telefon qila olasizlar. Ya 32 ming kilometr yurgan ekan e. Dahsatu ha, yili necha buni? 83-chi yilda ishlab chiqarilgan. Aziz obunachilar, 32 ming kilometr yurgan deyishyapti, saqlangan ekan mashina. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Mashina xudo xolasa mana holatini hozir bir qator chiroyli qilib ko'rsataman. Kraskasi qanaqa? O Kraskasini qanaqa deymiz aka buni? Sentralda yig'laydi. Yo'q, qani? Qani? To'xtaymi, o'zim ochaydi. Bo'lyapsizmi? Yaxshi. Sentralariga ko'rsatib yurmayman. Zavodski holatda turibdi-da endi bu, ha? Sidina i mana ichlari ham motor hali ochilmabdi. Yili nechchi edi? 83. Bu motor o'tirib qolmaganmish qilib yurmasdan. Oldini ochib yoring. Mashina benzini arqa harorat qilib qo'ydi-da lekin. O'zini zavodski motori. Xo'p. Akkumulyator holati mana. Mashina benzinda, zapaskalari ham turgandir. Yo oldin zapaska chiqmaganmi? Bora zapaska. Ochib beringchi. 30 nimada? Zapaskani qo'yib. Bo'ldi. Bo'lmadimi? Yopib o'ringchi. Narxi necha pul buni? 4000 dollar deymiz. 4000 kami bor. Baho qilishgandir naqdga. Baho qilishyapti. Qancha? 27-28 so'rashdi. 27-28 so'rashdi. Qo'shilsa beramiz. Ha, aka. Nima deysiz? Qo'shilsa beramiz. Qo'shilsa beramiz. 27 ga qo'shilsa ketadi do'stlar. Telefon qila olasizlar. Qayerda mashinasi? Qumtepa. Qumtepa. Farg'onaga qarayman. Telefon raqamimiz 90 lik. 560 76 00. 32 ming kilometr yurgan do'stlar. 85 midi? 83. 83-chi yilda ishlab chiqarilgan, saqlangan, maloshli rangda volgamiz. Nechisi bu? 0 24 01. 24 01. Telefon qila olasizlar do'stlar. Nomeringiz aytdiga bozoringiz bersin. Yili nechi buni? 90. A necha bu aka? 24 11 do'stlar, 90-chi yilda ishlab chiqarilgan. Hozir sizlarga ma'lumotlarni beraman. Bagajlari bilan xudo xolasa birga ketadi. Qana yo'q. Motorlari yaxshimi aka? Motorlar yaqinda qilindi. Kaltagi yo'q, ha? Kaltagi yo'q. Motorlari yangi qilib qo'yilgan. Ochib bering. Mana do'stlar, motor holati. Xo'p, gazlari bilan 100 talik. 100 talik. Temir. Skoch. Ha, skochmi? Bo'pti, mana. Xo'p, balonlar. Salon do'stlar, mana nilolim polik sidinalari. Magnitofonlar aytayaptimi aka? Magnitofon 100 beramiz. Endi mashina olgan odam bir 100 mingga magnitofon olib qo'yib oladi endi. Yangi qo'yib olsa aytaveradi, ha? Aytaveradi.
Mana dostlar, arkadan görünüşler. Zapaskeler yan turuptu. Skoç üstelik gaz. Tamkiratları yan. Tamkiratları geçe turuptu. Zapaskemiz geçe bu. Narkı ne çıpıl? 20 milyon yapmış. 20 milyon kâma bu. Vermegenimiz kança? 12'ye vermediyiz. 12'ye vermediyiz. Hoşlusu veriyemiz. Variant. Bir işe ne oldu? Fakat nakit ya. Telefon rakamız. 97'lik. 630. 29. 59. Bozoriz versin telefon kılışadaki. Az abonacılar. Lada Kalina bana körüp türüp sürer. Yeli ne edecek ya? 2008. 2008'inci yılda işler çıkarılırken. Ağzı malumotlarını. Rol yıkılı koldan ki gençe. Balonları hem yan giyken bana. Stanley rengde. Motorları yakışma ki. Bruce 800 dediniz motorda. O. Bruce 800 eken motor. Bana dostlar. O yan borayken de uşak duradım bu. Akümlatır yan giyken. Motorları yakışı. Bruce 800 motor. Gazı bu. Bu lüks mi endi bu? Lüks. Salonga keladigan bo'lsak mana knopka ko'rib turibsizlar. Polik bor, sidinalar. Pioner magnitofonlar bor. U sidina smedami? Yo'q, smed. Gazini ishlatib buni. 70 talik gazlari bilan. Aka ketmay turing, qo'yamiz buni ham. Yo'q, shoshilmang aka, qo'yamiz. Hop, gazları bor. Hop. Tayları şunki. Narxi necha pul? 4200 kami bor. Kelishtirib beramiz, ha? Baho berishmadim aka, sir bo'lmasa? Yo'q. Hali baho berishmadi. 3.5 da yonveri qilsinmi? Tepasida? Tepasida. Variant yo'q. Telefon raqamingiz. 91'lik 697 77 76 76 rakamlarına telefon kılığa orasıyla bozarızı versen ki 80 80'in çiğinde işlep çıkarılıyken dostlar benim Farg'ona'dan Audi sorayan abonacılarımız Nemerken'i 89 mi yılı? Bol oradı Bardavoy değil adamı Sveti? Audi 80. Ha bu Audi 80 markası. Hatta 89. yılda işlep çıkarılırken üzere ama adaşıp getip popis balonları yakışı kol attı. Motorda bir kürsat eyle ki. Hatta yangi kılın ya. Yangi kıp boyulgen ha? Hala bir ay bölgen yok. Gazı ne iştelik? Gazı iştelik. Yüztelik? Kanca yuradı endi o temir metan bilen? Bize de olursak. Motor kumbasta oldu, 200 sayısa 300 yürüyordu oldu. Ha, 300 datır o da yürüyordu oldu. Bir de doldursak. Endi çi? Endi bilmiyorum. Motordan ki çok iyi. Ha, motordan ki. Oldulara bütün eken ha, moşin ha, doğal olası. Radnoy, kraske. Radnoy. Motor netçi? Abi yok? Brusakkis. Brusakkis. Bu oldu. Salonda oz bir kotor kursatı ha. Hop, yürgeni kanca bu nama ki? 366. Hop. 366 mi yürgen, eşik kolatı, lilolun poli çikollar kıpı oylayan. Hop. Bana dostlar, arka salon. Çikollarım yenge kıpı oylayan. Yüstali temir gazları bile. Zapaskeleri yenge oraygen ha. Bana temir gazları bile. Zapaskeleri geçe bor. Telefon kılıp bağlanasılar, geliştirip verilerdi. Yani inne merke sorayım abonacılarımız gibi. Narkın ne çıpıldı yapıza ki? 3.5. 3.5? Kami bor. Vermegenimiz kança nakit ki? 2.5'ye vermediz. 2.5'ye vermediz. Fakat nakit getirdin mi? Yok, variant bor mu? Yok, nakit ki. Fakat nakit ki. 2.5'ye koşulsa yürüldü. Şöyle moşu nasıl? Telefon rakamız. 91'lik 159 12.02 ha 0202 rakamlarına telefon kılıyorsunuz. Bozoriz versen.